Robert Kiyosaki. Boy bola, aqlli bola. 4-bob. Boy bo'lishni istasang, uyga vazifalarni bajar. Mening ota-onalarim ham, Mike'ning ota-onalari ham uy vazifalarini vaqtida bajarishimiz zarurligi haqida doimo bizga eslatib turishardi. Faqat ular har xil narsaga o'qitishardi. Sen uy vazifalarini bajardingmi? So'rardi onam. Bajaraman. Shu o'yinni oxirgacha o'yna bo'lay, javob berardim men. Sen ko'p o'ynading. Hoziroq o'yinni qo'yib, kitoblaringni ol. Agar yaxshi baholarga o'qimasang, kollejga kira olmaysan. Keyin yaxshi ish ham topa olmaysan, derdi onam. Yaxshi, yaxshi, yana bitta o'ynay, to'xtataman, derdim men. Onangga quloq sol. Tezda o'yinni to'xtat. O'yin senga yoqishini bilaman, lekin hozir o'qishing kerak, derdi otam. Uning gapiga quloq tutmasam bo'lmasdi. O'yinni yig'ishtirib, unda yutib olgan barcha narsalarni tahlil boshladim. Ota-onam haqligini tushunardim. Ertaga mustaqil ish belgilangan, men esa hali kitobga qo'l urmadim. Men monopoliya o'yinini juda yaxshi ko'rardim. 8 yoshimdan 14 yoshimgacha shu o'yinni o'ynaganman. 14 yoshimdan boshlab Amerika futboli bo'yicha maktab jamoasida o'ynay boshladim. O'ylaymanki, monopoliya o'yinini davom ettirardim albatta, agar sheriklarim bo'lsa. Kam o'ynayotgan bo'lsam ham, uncha qiziqishim pasaymagan edi. Katta bo'lganimda esa men bu o'yinni real hayotda o'ynay boshladim. Boy otamning uy vazifasi. Boy bo'lish uchun kishi o'ziga beradigan bahosi sog'lom va yuqori bo'lishi bilan birgalikda uy vazifalarini muntazam bajarib turishi lozim. Mening oldingi kitoblarimda boy otamga 9 yoshdan kollejni bitirgunimcha ishlab pul to'g'risida bilim olganim haqida yozilgan. Buning evaziga boy otam o'zining ko'p vaqtini men bilan Mike'ga biznes sirlarini hamda investorlikni o'rgatishga harakat qildi. Shanba kunlari do'stlari yoki oilasi bilan dam olish yoxud sport bilan shug'ullanish o'rniga u o'zining vaqtini Mike bilan menga bag'ishlardi. Bu odam Gavayaning eng boy odamlaridan biriga aylandi. Bir kuni boy otam Mike bilan mendan so'radi. Bilasizlarmi, nima uchun menga ishlayotganlarga nisbatan boy bo'laman? Bu savolga munosib javob topish uchun Mike va men biroz o'ylanib qoldik. Birinchi qaraganda savol ma'nosizdek ko'rindi, lekin boy otamning bunday savollaridan o'zimizga kerak bo'lgan ma'no chiqarib olishimiz lozim edi. Nihoyat men o'ylamasdan javob berdim. Chunki siz ularga nisbatan ko'p pul qilasiz. To'g'ri, ma'qulladi Mike. Siz kompaniyaga egasiz. Kimga qancha to'lashni o'zingiz belgilaysiz. Boy otam kulib qo'ydi va dedi: "Haqiqatda kimga qancha to'lashni men hal qilaman. Lekin masala shundaki, men o'zimga menga ishlayotganlarning ko'pchiligiga nisbatan kam haq to'layman." Mike bilan men bir-birimizga qarab qoldik. "Siz biznes egasi bo'lsangiz, boshqalar qanday qilib sizdan ko'p oladi?" so'radi Mike. "Bunga bir necha sabablar bor," dedi boy otam. "Aytib beraymi?" "Albatta," dedik biz. "Agar yangi biznes boshlasangiz, naqd pul muammosi paydo bo'ladi va biznes egasi pulni oxirida oladi. Sizning ishchilaringiz pulni birinchi galda olishadi, demoqchimisiz?" deb so'radi Mike. Boy otam "ha" deganda boshini liqillatib qo'ydi. "To'g'ri. Ular birinchi bo'libgina olmay, mendan ko'proq ham olishadi." "Nima uchun bunday?" so'radim men. "Hammadan keyin va kam olsangiz, biznesga egalik qilishning nima keragi bor? Muvaffaqiyatli biznes qurish uchun biznes egasi shunday qilishiga to'g'ri keladi." "Bunda mantiq yo'q," dedim men. "Tushuntirib bering. Chunki ishchilarim pulga ishlashadi. Men esa aktiv tuzish uchun ishlayman." "Demak, biznesingiz baquvvatlashgandan keyin ko'proq pul olasiz, shundaymi?" so'radi Mike. "Balki olarman, balki olmasman. Bunday deyishimga sabab siz pul bilan aktiv orasidagi farqni tushunib oling," dedi boy otam. "Keyin men o'zimga ko'p pul to'lashim yoki to'lamasligim mumkin. Lekin men ter to'kib boylikka ishlamayman. Men aktiv qilishim uchun ko'p pul ishlashga to'g'ri keladi. Aktiv esa vaqt o'tishi bilan qimmatlashib boradi. Qachonlardir bu biznesni million dollarga sotishim mumkin yoki boshqaruvchi olib unga topshiraman. O'zim esa boshqa biznes bilan shug'ullanaman." "Demak, siz aktiv yig'ish uchun biznes bilan shug'ullanasiz. Aktivlar siz uchun puldan muhimroq, shundaymi?" so'radim men. "To'g'ri," dedi boy ota. "Kam pul olishimning ikkinchi sababi menda bundan oldingi biznesimdan oladigan daromadim bor.
Mana shuning uchun sizlarga savol berdimki, nima uchun men ishchilarimga nisbatan boyman? Kim qancha olishidan qat'iy nazar. Sizlarga o'rgatayotgan darsim shundan iborat. Bu darsingizning ma'nosi nimada? So'radim ayk. Ma'no shundaki, ish sizni boy qilmaydi. Uyda o'tirib boy bo'lasiz, dedi boy otam. Gaplariga urg'u berib. Tushunmadim, dedim men. Uyda o'tirib boy bo'lasiz deganingiz nimasi? Tushunsangizchi, ishda siz pulni ishlab topasiz. Uyda esa bu pullar bilan nima qilish kerakligini hal qilasiz. Pulni ishlab topganingizdan so'ng u bilan nima qilishingizga qarab siz boy yoki kambag'al bo'lasiz. Bu xuddi uy vazifasiga o'xshaydi, dedi Mike. Juda to'g'ri. Men buni xuddi shunday deyman. Men buni uy vazifasi yordamida boylikka yo'l axtarish deb atayman. Lekin mening otam uyga ko'p ishlarini olib keladi. Biz baribir boy emasmiz, dedim men. Demak, sening otang uyga olib keladigan ish uy vazifasi emas, dedi boy otam. Onang uyda bajaradigan ish ham, hovlini supurish ham uy vazifasi emas. Hovli supurish maktabda beriladigan uy vazifasi, otang uyga olib keladigan ishlar va men gapirayotgan uy vazifasi haqida farq bor. Shunda otam bir narsa dediki, men hali hamon esdan chiqarmayman. Boylar, o'rta hollar va kambag'allar o'rtasidagi asosiy farq ular bo'sh vaqtlarida nima bilan band bo'lishlarida. Bo'sh vaqt. So'radim men xayol surib. Nimani nazarda tutasiz? Bu restoran biznesi nimadan boshlangan edi? So'rab qoldi boy ota. Nahotki hech narsadan deb hisoblasangiz. Yo'q, javob berdi Mike. Siz onam bilan bu biznesni bizning oshxona stolimizda boshlagan edinglar. Barcha ishlaringiz shunday boshlangan edi. To'g'ri, dedi boy ota. Bir necha yillar avval ochgan do'konchamiz esingdami? Esimda, dedi Mike. O'shanda oilamiz uchun og'ir vaqtlar edi. Bizda pul juda kam edi. Hozir nechta do'konimiz bor? So'radi boy ota. O'zimizni shaxsiy do'konlarimiz 5ta, javob berdi Mike. Restoranlarimiz qancha? Shaxsiy restoranlarimiz 7ta. Men o'zimcha yangi nimandir ochib, eshitib o'tirardim. Demak, restorandan ham pul olishning sababi boshqa daromad oladigan korxonalar borligimi? Bu savolning bir qismiga javob, dedi istehzoli kulib boy ota. Javobning qolgan qismi monopoliya o'yini taxtasida. Monopoliya o'yinida yutish sirini bilish siz bajarishingiz mumkin bo'lgan eng yaxshi uy vazifa. Monopoliya? Qaytadan so'radim men. Mening qulog'imda monopoliya o'yinini yig'ishtir. Uy vazifasini bajarishing kerak degan onamning ovozi eshitilardi. Siz aytmoqchisizki, monopoliya bu uy vazifasi, shundaymi? Keling, men sizlarga ko'rsatay, deb o'yin qutisini ochdi. Yurish katagiga tushsangiz nima bo'ladi? Bu 2ta 100 dollar olasiz degani, dedim men. Demak, har gal yurish katagiga tushish bu ish haqidagi gap, to'g'rimi? Ha, shunga o'xshaydi, dedi Mike. O'yinni yutib olish uchun nima qilish kerak? So'radi boy ota. Ko'chmas mulk sotib olish kerak, javob berdim men. To'g'ri, demak, ko'chmas mulk sotib olish sizning uy vazifangiz ekan. Mana bu sizni boy qiladi, ish haqi emas. Biz Mike bilan uzoq vaqt jim o'tirdik. Nihoyat men boy otamdan so'radim. Demak, sizningcha katta ish haqi odamni boy qilmaydi? To'g'ri, ish haqi odamni boy qilmaydi. Kishi olgan ish haqini nimaga sarflashga qarab u kambag'al. O'rta hol yoki boy bo'lishi mumkin. Tushunmadim, dedim men. Mening otam aytishicha, agar uning ish haqini oshirsalar, biz boyishimiz mumkin ekan. Ko'pchilik xuddi shunday o'ylaydi, lekin hayotda esa ular qancha ko'p ish haqi olsalar, shuncha ko'p qarzga botadilar. Ularga borgan sari ko'p ishlashga to'g'ri keladi. Nega shunday bo'ladi? Hamma narsa ular uyda nima bilan shug'ullanishga bog'liq. Bo'sh vaqtlarini nimaga sarflashadi? Ko'pchilik odamlarda yaxshi ish reja yo'q yoki pulni qayoqqa ishlatish kerakligi haqida yaxshi formulaga ega emaslar. Yaxshi boylik formulasini qayerdan topish mumkin? So'radi Mike. Shu yerda, monopoliya o'yini taxtasida, dedi boy ota. O'yinda qanday yutish mumkin? Ko'proq yer uchastkalari sotib olish kerak. So'ngra uy qura boshlash lozim, dedi Mike. Qancha uy? So'radi boy ota. 4ta, dedim men. 4ta yashil uy. Bu uylar bo'lganidan so'ng nima qilish kerak? So'radi boy ota. Bu uylarni sotib, qizil mehmonxona sotib olish kerak, dedim men. Mana shu katta boylik formulalaridan biri bo'ladi. Shu yerda monopoliya o'yini taxtasida siz dunyodagi eng yaxshi yutuq formulasini topdingiz. Bu formulani ko'p odamlar tatbiq qilib, tushlarida ham ko'rmagan boylikka ega bo'lishgan.
Hazillashyapsizmi? So'radim men. Hammasi buncha oddiy bo'lmasa kerak. Hammasi haqiqatda juda oddiy. Tasdiqladi boy otam. Bir necha yil hamma ishlagan pullarimga ko'chmas mulk sotib oldim. Keyin hamma qilganim shu bo'ldiki, men faqat ko'chmas mulkdan keladigan daromadga yashadim va yangi korxona ochdim. Korxonalarimda qancha ko'p pul ishlasam, shunchani ko'chmas mulkka sarflayman. Mana bu ko'p odamlar foydalanadigan katta boylik formulasi. Bu shunday oson bo'lsa, nima uchun boshqalar bundan foydalanmaydi? So'radim Mike. Chunki ular o'z uy vazifalarini bajarmaydilar. Bu yagona boylik formulasimi? So'radim men. Yo'q. Lekin bu ishonchli reja. Ushbu rejadan boylikka ega bo'lgan ko'p odamlar, hatto qirol va qirolichalar foydalangan. Hozir ham bu reja eng ishonchli reja. Demak, siz hayotingizda monopoliya o'yinini o'ynar ekansiz-da? So'radim Mike. Boy ota. Ha, dedi. Ko'p yillar avval bolaligimdayoq monopoliya o'yinini o'ynab, men shunday rejani tanladim. Avval o'z korxonalarimni tashkil qilaman. So'ngra ular yordamida ko'chmas mulk sotib olaman. Xuddi shu narsa bilan men haligacha shug'ullanaman. Hatto pulim kam vaqtlarda ham uyga kelib ko'chmas mulk axtarardim. Faqat ko'chmas mulk sotib olish kerakmi? So'radim. Yo'q, yoshingiz katta bo'lib ulg'aysangiz, korporatsiya kuchi, soliq qonunchiligi va boshqa ko'p narsalarni tushunganingizdan so'ng, nima uchun ko'chmas mulk pul joylashtirishning eng yaxshi usuli ekani sizga ayon bo'ladi. Yana nimalarga pul joylashtirish mumkin? So'radi Mike. Ko'pchilikka qimmatbaho qog'ozlar yoqadi. Sizda qimmatbaho qog'ozlar bormi? So'radim men. Albatta, baribir men ko'proq pulimni ko'chmas mulkka joylashtiraman. Nima uchun? So'radim men. Chunki mening bankim ko'chmas mulk sotib olishga suda beradi. Lekin aksiyalar sotib olishga suda berishda qovog'ini soladi. Demak, ko'chmas mulkka suda olish osonroq. Bundan tashqari soliq tizimi ham bunga yordam beradi. Ammo biz asosiy mavzudan chetlashdik. Asosiy ma'no nimada edi? So'radim men. Siz uyingizda boyiysiz. İşte emas. Ko'pchilik işte emas, uyida uy vazifalarini bajarib boy bo'ladi. Men hammasini tushundim, dedim men. Restoranda ishni tugatgandan so'ng qayerga borasiz? So'raganingdan xursandman. Biz bilan yur. Mashinaga o'tiringlar, bir aylanib kelamiz. Men sizlarga ishdan so'ng qayerga borishimni ko'rsataman. Bir necha daqiqa o'tganidan so'ng biz katta bo'lmagan yer uchastkasi oldida to'xtadik. U yerda bir qator kichikroq uylar qat ko'tarib turardi. Mana 20 akr 1-chi sinf ko'chmas mulki, dedi boy ota yer uchastkasi chegaralarini ko'rsatib. 1-chi sinf ko'chmas mulki, qayta so'radim men. 12 yoshda bo'lsam ham bu yer kam ta'minlangan oilalar uchun mo'ljallanganini sezdim. Ba'zi bir narsalarni tushuntiraman. Bu uylarni monopoliya o'yinidagi yashil uylar deb tasavvur qiling. Ular o'yindagi bejirim yashil uylarga o'xshamasa ham, biz ko'z oldimizga keltira boshladik. Qizil katta mehmonxona qani? Baravariga so'radik. Bo'ladi, ishontirib aytdi boy ota. Hammasi bo'ladi. Faqat bu qizil mehmonxona bo'lmaydi. Bir necha yildan so'ng bizning kichkina shaharchamiz kattalashib boradi. Hokimiyat bizdan uzoq bo'lmagan joyda aeroport qurilishini rejalashtirgan. Demak, bu uylar aeroport va shahar orasida qolar ekanda, so'radim men. Vaqti kelganda men bu ijaraga berilgan uylarni buzib tashlab, yengil sanoat korxonalari qurish uchun beraman. Ana o'shanda men yaxshi yer uchastkalarini nazorat qilaman. Undan keyin nima qilasiz? So'radim Mike. Avvalgi formula bo'yicha ish olib boramiz. Ko'p yashil uylar sotib olaman. Qizil mehmonxonalar, ishlab chiqarish korxonalari, ko'p xonali uylar va shaharga nima zarur bo'lsa, shularni sotib olaman. Men juda aqlli bo'lmasam ham, uzoq muddatli rejalar qanday bajarilishini bilaman. Men ko'p ishlayman, shu bilan birgalikda uy vazifalarini bajarishdan to'xtamayman. Biz Mike bilan endi 12 ga to'lganimizda boy ota biznes cho'qqisi tomon yurib, Gavayadagi eng boy odamlar qatoriga yo'l oldi. U vaqtga kelib, ishlab chiqarish korxonasi uchun yer uchastkasi, okean sohilidagi katta yer uchastkasi va boshqalarini sotib oldi. 34 yoshida hech kim tanimaydigan biznesmendan qudratli boy ishbilarmonga aylandi. U o'z uy vazifasini a'lo darajada bajardi. Boy ota kambag'al ota kitobimda boy otaning birinchi darsiga ko'p to'xtalgan edim. Ya'ni boylar pulga ishlamaydi. Boylar pulni o'zlariga ishlashga majbur qilishadi. McDonald tashkilotchisi
Ray Kroc haqida ham yozgan edim. U aytardi: "Mening biznesim gamburger sotish emas. Mening biznesim ko'chmas mulk." Boy otam monopoliya o'yinini real hayot darslariga o'xshatib, menga qattiq ta'sir etganini hech yodimdan chiqara olmayman. Uning boyligi uy vazifasini muntazam bajarib borganidan kelib chiqdi. Uyda o'tirib boyish g'oyasi boy otamning menga bergan bebaho sovg'asi bo'ldi. Mening kambag'al otam uyga ko'p ish olib kelardi. Lekin o'zining uy vazifalarini esidan chiqarib qo'ydi. 1973-yil Vietnamdan qaytib, ko'chmas mulkka investitsiya qilish kursiga o'qidim. Bu kurs haqida televizor reklamasidan xabar topdim. Kurs menga 385 dollarga tushdi. Bu kursda olgan bilimlarim orqali men ayolim bilan birgalikda millionerlarga aylandik. Biz o'zimizga moliyaviy erkinlik sotib oldik. Biz ham tinimsiz ishladik, lekin uy vazifalarimizni esdan chiqarmadik. Masxarabozlar unchalik tentak emas. Mening hisobimcha masxarabozlar taxallusi ostida bo'lgan investitsiya haqida yozilgan risola bu mavzudagi eng yaxshi kitobdir. Investitsiya haqidagi hazilomuz qo'llanma kitobi haligacha boshqa kitoblar orasida birinchi o'rinni egallab kelmoqda. Yaqinda mualliflar o'z saytlarida o'rgatuvchi o'yinlar haqidagi fikrlarni quyidagicha ifodaladilar. Qiziquvchanlikni oshirishi, aktiv muomalada bo'lishni o'rgatishi bilan bir vaqtda bu o'yin sizni aqlliroq qiladi. O'yin sizni o'ylashga, rejalashtirishga, tavakkal qilishga, ba'zan esa eslashga yoki umid qilishga o'rgatadi. O'yinda natija qanday bo'lishidan qat'iy nazar, sizning taqdiringiz shu o'y va harakatlaringizga bog'liq. Real hayotingizdan xulosa chiqarib, tabiiyki, shu o'yinni davom ettirasiz. Bizning hazilomuz xulosalarimizdan biri shaxsiy javobgarlik temasi. Bu o'yin davomida a'lo darajada o'zlashtiriladi va yorqin namoyon bo'ladi. O'yin uchun bir yo'la bir necha iste'dodni ishlatish kerak. Maktab tizimi asosan verbal lingvistik iqtidorning rivojlanishiga e'tibor qaratadi. Agar bolaning iqtidori boshqacha bo'lsa, o'qish davrida qanday qiyinchiliklarga duch kelish haqida men yuqorida aytib o'tganman. Maktabda men yaxshi o'zlashtirmadim. Yozish, o'qish, testlarga javob berishda yaxshi natijaga erishmadim. Sinfda o'tirish ham men uchun qiyin edi. Harakatchanligim uchun men bir yo'la bir necha iqtidorimni ishga solsam, yengilroq o'zlashtiraman. Jismoniy, shaxsiy, shaxslararo matematik iste'dodlarimni bir yo'la ishga solsam yoki boshqacha aytganda bir narsani bajarib, gaplashib, hamkorlik qilib, musobaqalashib, o'yin kulgi qilib o'qisam, men yaxshiroq o'zlashtiraman. O'ynash va yutish uchun bir yo'la bir necha iqtidor egasi bo'lishing kerak. O'yinlar ba'zida har qanday o'qituvchidan yaxshiroq o'rgatadi. Men bolaligimdan cheklangan sinf xonasidagi darsni yoqtirmayman. Ofisda o'tirishni hozir ham yomon ko'raman. Ba'zilar buni orzu qilib deyishadi. Qachonlardir baribir men ikki tomonga oynasi ochiladigan burchak ofisiga ega bo'laman. Men bir necha administrativ imoratlarga ega bo'lsam ham alohida ofisim bo'lmagan. Agar yig'ilish o'tkazishim zarur bo'lsa, konferensiya zalidan foydalanaman yoki restoranga boraman. Yoshligimda yo'q, meni bir xonaga qamashlarini yoqtirmasdim. Bunday xonada meni faqat o'yin yordamida ushlab qolish mumkin. Otam o'yinlarni, sport bilan shug'ullanishni yoqtirishimni ko'rib, bir narsani bajarib turib, o'qish o'rganishim osonroq kechishini sezdi va menga aktiv o'qish usulini taklif qildi. Mana shuning uchun men hujjatlarimni Harbiy dengiz akademiyasi hamda Savdo flota akademiyasiga topshirdim. Kongress yo'nalishini qo'lga kiritib, bu o'quv akademiyalarida tahsil oldim. Butun dunyo bo'yicha sayr qilib, kemada suzib, Harbiy dengiz ofitseri unvoniga sazovor bo'ldim. So'ngra uchuvchilikni o'rganib, jangovar vertolyot uchuvchisi bo'ldim. Buning natijasida men juda qiziqarli sayohatlar qildim. Savdo kemalarida Gaiti, Yaponiya, Avstraliya, Yangi Zelandiya, Yevropa davlatlari, Janubiy Amerika, Afrika davlatlariga qatnadim. Vietnam bo'yicha jangovar harbiy vertolyotda uchdim. Agar bularni otam menga tavsiya qilmaganida, balki oddiy bir kollejda o'qib, bekorchilik bilan kun o'tkazib yurardim. Otam ta'lim departamenti lavozimida ishlashiga qaramasdan bizlarni yomon baholarimiz uchun kamdan-kam koyirdi. U bizlarning yomon baholarimizni ko'rib, o'zimizning tabiiy qobiliyatlarimizga xos
o'qiş usullarini axtarishimizni tavsiya qilardi. Otam har bir turdagi o'qiş oxirida rag'batlantirish zarurligini yaxshi tushunardi. U mening jangovor va bo'ysunmas xarakterimni bilardi. Shuning uchun cho'chitadigan ovozda maktabga jo'na degan buyruqlariga quloq osmay qo'yishimni ham fahmlardi. Bu bilan maktabni yaxshi ko'rib qolmasligimni, o'zim xohlagan narsamni o'rganishim mumkinligini, o'zimga mos usulda o'rganishim zarurligini va o'qish oxirida albatta meni rag'batlantirish zarurligini yaxshi bilardi. Men o'z kelajagimni rejalashtirib bo'lganimni ham tushunardi. Shuning uchun u aytardi: "O'qishda davom et, dunyoni ko'r. Monopoliya o'yinini yer yuzining hamma burchaklarida o'ynashing mumkin. Men seni dunyo bo'ylab sayohatga yubora olmayman, lekin sen shunaqa imkoniyat beradigan oliy ma'lumot o'quv markazida ta'lim olsang, hayot sen uchun surunkali rohatdan iborat bo'ladi." Bu g'oya menga yoqqanini bilib, u sayohatlar, dengizchilar hayoti to'g'risidagi kitoblarni ko'plab olib kelardi. Hatto o'qituvchi otam ham monopoliya o'yinini o'ynashimga ko'nikib qoldi. U sezdiki, o'yin men uchun o'yin kulgi emas, balki jiddiy qiziqish. U o'yin bilan birgalikda zarur fanlarni o'rganishimni qo'shib olib borish mumkinligini o'rgatdi. Bugun men butun dunyo bo'yicha sayohat qilib, hayotda monopoliyani haqiqiy pullarga o'ynayman. O'qish va yozish bo'yicha bilimlarim maqtanadigan darajada bo'lmasa ham, men o'qish va yozishni o'rganib oldim. Chunki otam aqlli va sezgir bo'lib, men uchun qiziq bo'lmagan fanlarni o'rgatish o'rniga menga kerak bo'ladigan va meni qiziqtiradigan fanlarni o'rganishimga yordam berdi. G'alaba formulasi. Monopoliya o'yinini o'rgatgan eng muhim narsalardan biri bu mening g'alaba formulam. Men 4 ta yashil uy sotib olib, uni qizil mehmonxonaga aylantirishim kerakligini tushundim. Men buni qanday qilishni bilmasdim, lekin albatta qilishimni bilardim. Har qalay, o'zim haqimdagi taassurotim shunday edi. Boshqacha aytganda, 9-15 yoshlarim orasida menda Endryudagi kabi akademik iqtidor yo'qligini angladim. Monopoliya o'yinida g'alaba formulasini topib, so'ngra boy otam yashil uylarini borib ko'rganimdan so'ng, men g'alaba formulasini real hayotda qo'lga kiritdim. Yaxshi o'qi, ish top, shaxsiy ofisli bo'l. Maslahatlari men uchun emasligini tushundim. Bu yaxshi yangilik edi. Hozir men bolalarni test javoblariga xuddi o'zim o'qigan davrdagidek qiziqtiruvchi sabab yo'qligini ko'raman. Bolalar tentak emas. Bundan tashqari, ular real hayot haqida kattalardan ko'proq bilishadi. Maktab tizimi ta'lim berishda duch kelayotgan qiyinchiliklar sabablaridan biri shuki, hech kim bolalarni maktabda qolib yaxshi o'qishga qiziqtirmaydi. Menimcha, birinchi sinfdayoq o'qitishni monopoliya o'yinidan boshlab, bu o'yinni o'zlashtirgandan so'ng maktabni bitirib, kim millioner bo'lmoqchi dasturi bo'yicha yangi qabul e'lon qilish kerak. Agar bola haqiqatda millioner bo'lmoqchi bo'lsa, u maktab programmasi bo'yicha o'qishda davom etishi mumkin. Shunda bolaning o'qishga qiziqishi kuchayadi. Chunki uni o'qishga arziydigan yoqimli mukofot kutadi. Shunday qilib, ikkala otam ham o'z yo'nalishi, biri monopoliya o'yinin orqali, ikkinchisi pedagogik mahorat yordamida g'alaba formulasini topishimda muhim rol o'ynagan. Boy va aqlli bolalarni o'qitish. 2000-yil oxirlarida ko'p tarmoqli marketing bosh kompaniyalardan biri yangi avlod nomzodlari uchun investitsiya bo'yicha seminar o'tkazishimni so'rashdi. Yangi avlod nomzodlariga kimlar kiradi deb so'radim. Bular ko'p tarmoqli marketing sohasida katta yutuqlarga erishgan ota-onalar farzandlari deb tushuntirishdi. Nima uchun ularni investitsiyaga o'rgatish kerak deb so'radim. Chunki ular millionlab, ba'zida esa milliardlab dollar merosga ega bo'lishadi. Biz ularni biznes yurgizishga o'rgatdik. Endi esa investitsiyaga o'rgatishimiz kerak degan javobni eshitdim. Shunda men nima uchun meni taklif qilishganini tushundim. 15-35 yoshgacha bo'lgan 75 kishidan iborat auditoriya bilan 2 kun seminar o'tkazdim. Seminar tog' chang'isi kurorti binosida o'tkazildi. Darslar juda sermahsul o'tdi, chunki investitsiyaga pulni qayerdan olaman va shunga o'xshash savollarni eshitmadim. Boy otam iborasi bo'yicha pul bilan ikki muammo bor. Biri pulning yetishmasligi, ikkinchisi pulning haddan tashqari ko'pligi. Seminar qatnashchilari ikkinchi toifaga taalluqli edilar. Ikkinchi kuni yigitlarning qanchalik g'ayrioddiy ekanliklarini bildim. Hatto o'spirin yigitlar ham pul, biznes, investitsiya haqida kattalar bilan
tengma-teng munozara olib borardilar. Ular men shu vaqtgacha uchratgan ko'pchilik yoshlardan keskin farq qilardi. Yoshim bo'yicha men ularning otalari o'rniga yarardim. Lekin xuddi direktorlar yig'ilishida hamkasblarim bilan suhbatlashayotgandek sezardim o'zimni. Keyinroq men tushundim. Bu yigitlar katta biznesda ulg'ayib, ulkan mablag'larni boshqarishga hamda o'zimnikidan kattaroq investitsiya papkalariga egalar. Men o'zimni biroz noqulay sezdim, lekin bu yigitlar orasida o'ziga bino qo'ygan, mensimaydigan qo'pol yigitlarni ko'rmadim. Tushundimki, ular ota-onalari qaramog'ida aktiv ishchanlik ruhida tarbiya topganlar. Ular o'zlarini erkin tutishadi, pul va biznes haqida kattalar bilan baravar suhbat qurishadi. Bu yosh yigitlarning ba'zilari 14-15 yoshidayoq 40 ming kishilik auditoriya sahnasida turib, hech tortinmasdan hammani hayratga soladigan ma'ruza qilganini ko'rdim. Men o'zim birinchi marta katta auditoriya oldida 37 yoshimda ma'ruza qilganman. U ham ancha zerikarli o'tgan. Tog'li yo'ldan aeroport tomon kuzatishganda men angladim. Biz Mike bilan o'z vaqtida xuddi shunday yo'l bosib o'tganmiz. Mike maktabda menga nisbatan yaxshi o'qidi. Oxirida esa buning mukofoti sifatida ko'p millionli biznesga ega bo'ldi. Boy otam bilan muloqotdan men muhim bilim olib, real hayotda kerak bo'ladigan ko'nikmalarga ega bo'ldim. Uyida biznes ochmoqchi bo'lganlar bilan suhbatda men o'sha tog' chang'isi kurortida uchrashgan yigitlarni misol qilib keltiraman. Uydagi biznesning bir necha yutuqlari bor. Qo'shimcha daromad, soliq stavkalarining pasayishi, ba'zi yutuqlari esa haqiqatda bebaho. Farzandlar uchun uydagi biznes bu uy vazifasini bajarish va bolalariga buni o'rgatish. Ish seni boy qilmaydi. Uyda o'tirib boy bo'lishadi. Degan boy otamning gapi pulga nisbatan qimmatliroq tushunchani o'z ichiga olsa kerak. Eng boy odamlar o'z bizneslarini uyda boshlaganliklari haqida bir talay tarixiy misollar bor. Henry Ford o'z ishini garajda boshlagan. Hewlett Packard kompaniyasi ham garajda tashkil qilingan. Michael Dell esa o'z biznesini yotoqxonasida boshlagan. Ish seni boy qilmaydi degan boy otamning maslahati ko'pchilik taqdirida o'z isbotini topdi. Orada shuni qo'shib qo'yishim kerakki, pul oqimi bir o'yinim mening ovqat stolimda tuzilgan edi. Boy ota, kambag'al ota kitobim tog'dagi mening kottejimda yozilgan edi. Hozirga kelib, bu kitob 2 milliondan ko'p nusxada sotildi. richdad.com veb-saytli richdad.com veb-saytli Cashflow Technologies korporatsiyasi ko'p millionli biznesga aylandi. Bu korporatsiya ham Sharon Ledger uyida tuzilgan. Mazkur korporatsiya o'quv qurollarini litsenziya qilish va tarqatish bilan shug'ullanadi. Mening xonada o'tira olmaydigan odatim bo'lgani uchun shu vaqtgacha o'z ofisim yo'q. Men ikkala otamdan o'rgangan g'alaba formulasidan foydalanaman. Butun dunyo bo'yicha sayohat qilib, monopoliya o'yinini haqiqiy pullarga o'ynayman. Men hozirgacha o'z uy vazifamni bajaraman.